O'zbekiston yoshlari. Yoshmiz, dilimizda ezgu ahd bo'lgay, har yurakda shiddat bo'lgay, shahd bo'lgay. Yoshmiz, dilimizda ezgu ahd bo'lgay, har yurakda shiddat bo'lgay, shahd bo'lgay. Yurtboshimiz ko'rsatgan yorug' yo'lda manzilgacha yo'ldoshimiz baxt bo'lgay. Vatan bizdan kutmoqda buyuk ishlar. Bu ishonchdan jo'shar ishtiyoqimiz. Bunda jamdir Barchinoy, Alpomishlar, ko'ksi baland yoshlar ittifoqimiz. Har ko'ngilni chaman etmoq uchun ham gullashaylik. O'zbekiston yoshlari, buyuk kelajakka yetmoq uchun ham birlashaylik. O'zbekiston yoshlari. O'zbekiston yoshlari. Bolalikdan asov otni egarlab, doim zafar quchgan Temur bobomiz 12 yoshida taxtni egallab, yurt boshqargan bizning Bobur bobomiz. 9 yoshda Qur'onni yod bilgan kim? Eng ulug' muhaddis Buxoriy bobom. 7 yoshida mantiq sayrni yod olgan kim? Bizning Navoiy bobo. Har ko'ngilni chaman etmoq uchun ham gullashaylik. O'zbekiston yoshlari, buyuk kelajakka yetmoq uchun ham birlashaylik. O'zbekiston yoshlari. Bu kun jahon maydonida ko'p yoshlar bo'lmoqdalar ajdodlarga munosib. Ular yurtni marralar sari boshlab, Beruniylar bosgan izlarni bosib.